Bilasizmi, bir paytlar pomidorni zaharli deb o'ylashgan. Endi esa stolimizda qirollardek o'tiribdi. Ayniqsa, marinovka qilinganini aytmaysizmi? Pomidor marinovkasi uchun ko'p narsa kerak emas. Buning uchun bizga albatta pomidor, ukrop, kashnich, chesnoq va qalampir kerak bo'ladi. Pomidorlarimizni mana bunday konteyner idishga tayyorlab olamiz. Birinchi ishimizni pomidorlarimizni shu videoda ko'rsatilgandek qilib kesib olamiz. Oxirigacha kesilmaydi. Hammasini shu usulda kesib olamiz. Ukrop va kashnichlarimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. To'rg'algan ko'katlarimizni pomidorimiz ustiga sepib chiqamiz. Qalampirni ham to'g'rab olamiz. Tabga ko'ra xohlaganlar kamroq yoki ko'proq qo'shishi mumkin. Chesnokni qirg'ichimizni mayda tishidan chiqarib olamiz. Bir choy qoshiqda tuz qo'shib olamiz. 2 choy qoshiqda zaytun yog'i qo'shdim. O'simlik yog'i qo'shsak ham bo'ladi. Bir choy qoshiqda tuz va bir choy qoshiqda shakar qo'shamiz. Konteynerimiz ustini yopamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Va muzlatgichga bir kunga qo'yib qo'yamiz. Mana marinovanniy pomidorimiz ham tayyor bo'ldi. Hidlariga gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi tatib ko'ramiz. Ta'miga gap bo'lishi mumkin emas. Judayam mazali. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling. Rahmat hammaga.